Xotin. Ha? iPhone bilan gulab keldi senga. Nima qilib? Asabimni g'ajvoraman hozir. Asha iPhone'ning puliga 65 kilo go'sht berar. Sho'rbasini solib bilqillatib ichib o'tirardi. Buni 30 mingga bergan telefoningiz esizdami? Yana 10 yil ishlataman. Sirazi borib 10 ming so'm nazaratiga bo'lsa ham qaytarib olib keling pulni. Mana u iPhone olmalik. Qarang. Yana bir kamas g'ishim qoldi. Yarim soatda tashib beraman. Xotin nima qilyapsan? Usta chaqirib beraman men. Hozir usta chaqirsangiz falon pul deydimi? O'zim o'rtalarni chaqirib qo'yganman. Kelishadi, shuni o'zimiz g'isht ko'tar, tomda olib qo'yamiz, voy. Xo'p, tushundim. Hech yo'q, men erkak kishman, pul ketsa ketar, yordam berishbe. Shunda bir kasa ovqat ko'payadimi? Siz pul topishni yor boring, uy qurishni buyib beraman. Xo'p, o'zim xotinim. Ha? Asab o'ta-o'tadil. Boring, ayingiz bilan dadangizga 1-2 kun turib keling borib. Hadi bor do'rasini o'zi yaqinda kelgan bo'lsam, endi 1 yil bo'ldi. Bormayman, men o'zimiz uyimizni rosa yaxshi ko'raman. Endi shu bo'yi ukam uylayotganimizda boraman. Ukang endi to'g'ri kirdi, xotin. Ko'p gapirma, borasan. Bormayman. Otasini qarasang. Shunga urishmanglar ko'chada. Hech kim urushayotgan yo'q, ammo keliniz go'zal sanoniga bir haftadan beri olib bormayapman. Boring, sen ham xotin bo'lib. Men o'z tabiiy go'zalman. Men o'zi chiroyliman. Bir sarpam badaning olib bersa, shuni qirg'ishdan o'tkazib, betimga qo'yaman, chippa chiroylimanda. Uyda mingcha chechali shampun bor. Ashunga suv quysam, banch bo'ladi. Hayr. Xotiningiz lotereyadan yutib olganmisiz? Meni ham xotinim og'ziga shuni tupurib qo'ysin. Xotin oshirib yuboryapsan, gapga ketyapsan. Bitta taksi chaqirib bering. Ha, taksiga ham pul ketadimi? Yo'q, valsapda qizida borman, qizida kelaman. Qochang. Qochang. Yo'q, rasot qilammikan? Pulatkuz bering, oylik oldi, shu bugun olib bering hech narsa. Anagay, ushadi. Olib beraman deganimdan keyin olib beraman-da. Nima bo'ladi endi? Assalomu alaykum. Viloyat yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasidan katta leytenant Naimjonovman. Hurmatli haydovchi, hujjatlar bilan tanishib qo'yamiz. Shu gaplashsak ham bo'ladimi? Bo'ladi. Nima dedi? Hamma kashi. Voy. Shtrabnoga olib kelaman dedim mashina. Ya men olib beraman dedim, akaga yalindim ham. Bo'lmaydi, olib kirib beraylik dedi. Ashinga uyga borib turar, keyin nima qilib beraman, ha? Hop. Rahmat sinfdosh. Xotinimdan 3 million so'm chiqimdan qutqarding. Bilardim seni gay bo'lib bir kun kelib menga foydang tegishini. Rahmat oshna, kech payt osh bora sinfdoshlar bilan borgin. Bo'pti. Voy do'stim, bir minutga. Endi sen hozir 3 milliondan qutuldim deb xursand bo'lyapsan. Lekin seni 60 kun muddatdan o'tgan 10 millionga yaqin qarzdorliging bor ekan. Mashinani vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga qo'yib turamiz. Xafa bo'lish yo'q, do'stim. Yo'q, xafa bo'lmayapti. Sinfdoshlarimiz ham rahmat aytadi senga. Sinf rahbarimiz. Hazillashdingmi hozir? Hazillashmayapman. Yo'q, oshnamiz-ku. Men oshnonagarchilik ishdan keyin bo'ladi, do'stim. To'g'ri tushundim. Mayli, telefonda gaplashib kelayotganingni ogohlantirib qo'yaman. Lekin sen 10 million so'mlik jarimani to'lamaguningcha men seni qo'yib yuboramdingmi? Akalabda narsa tushunmayapman. Xotinimdan 3 million so'm qizg'anib yutdimmi yo oshnamga ishlanib yutkizdimmi? Jarima maydoniga olib kirasanmi? Albatta. Olib kiraman. Hurmatli haydovchi, planshetga imzo chekib qo'yasiz. Akajon, qo'l qo'yishda umuman qochimman. 2 minut shu tanishimga qo'yib bir deganda chiqib ketaman. Olmayaptimi tanishingiz? Kartochka purish dostonga qilay, bitta telefon qiladi aka, bo'ldi qo'y. Siz tanimayapsiz, xolos. Tanisam ham gaplashmayman u Dostonbek bilan. Go'sht purish ilos bilan gaplasharsiz. Sen olay, sharmanda qilyapsanlar. Hurmatli haydovchi, bugun imzo qo'yasizmi, qo'ymaysizmi? Evakuator chaqiraymi? Tanishlar ro'yxati bor. Politaydan bittasini ilosini san'at qilib qo'yganman aka. Prosta olmayapti. 3 minut aka. Iltimos aka. Hammamiz odammiz, 3 minut aka. A few moments later. Hurmatli haydovchi, voy soat ham 10 bo'ldi. Kutish bo'lsa shunchalik bo'ladi-da, do'stim. Ko'z ketib qopti aka, telefonda olishmadimi ular? Mayli, telefonda olish olmasa, men belgilangan tartibda sizga chora ko'rishga majburman-da. Keling, o'zingiz ham meni ham vaqtim olmaydi, imzo chekib qo'ying bayonnomaga. Imzo chekmasangiz, sizga yana qo'shimcha bitta modda bilan bayonnoma rasmiylashtirishga majbur bo'laman. Hozir qo'l qo'ysam necha pul ishtirab to'layman? Qo'l qo'ysangiz 3 barobar jarima bo'ladi. Sizga bitta imkoniyat. 15 kun ichida to'laydigan bo'lsangiz, 50% skidka bo'ladi o jarima. Sizlar ham skidka qilyapsiz. Mo do'konda 300 ming skidka. Uka, yana maynamoqchilik qilyapsiz. Imzo chekib qo'ying, do'stim. Arslan qo'l qo'yadi aka. Mana akacha. Bo'lar ekan u. Salomat bo'ling, oq yo'l. Sog' bo'ling, salomat. Hech qachon olmang aka. Aka Ilyos endi qilyapti. Ilyos vash oshnammasan cho'lnidasan. Hurmatli akalar, tanish bilishga umuman ishlavermanglar. Akalar bab yozar ekan. Sog' bo'lasizlar. Yangi bozor eski shahar solamiz, kelinni oradi. Malibuda nariroq turib qo'ygan. Uni shilib qo'ysang o'zi men to'lashimga to'g'ri keladi. Yo'q, dada, bu Malibuni sizga oldim. Rostdan, u opani. Bitta dada haqida bizga qo'yib bersanglar, mana shu boshimga turbaga urib yig'lab beraman. Rahmat bola. Joning sog' bo'lsin. Va Malibu qulluq olsin. Rahmat. Sizga ham bo'lsin, o'g'il bo'lsa shuna bo'lsin-da. Addushi ursana oldi. Puli tushib qoldi. Damaslar bir pachga tushib, egilishga umuman arzimaydi. Undan keyin 3-4 res qatnasam 5-6 pach topaman. Davay. Ma hayvon, Malibu yo'qot. Ko'ziga ko'rinmay plos. Malibuni yo'qot. Malibu ham mashinami? Damas legenda kira qilaman. Aynan ayatib, gali bulu, oy yandırar ekan bu go'zal tuyg'u.
aynan ukajonim, nima qilyapsiz? Damasiyonni klip olman. Qo'shig'im trend bo'lib ketsin deb. Yo'q, seriozli mashinada ukajonim. Hammani klipiga tushib yuborsa, mana obro'si palaqqa bu yerga tushib ketib qoladi. Ukasi bilan Malibu, Captiva, Jeeplarni oldalaring. Agar jab pul yetmayotgan bo'lsa, ukajon mashina olib sekin bosarasiz. Meni kiradan qo'yasiz. Aynan. Alonishkam, siyg'aning ukajonim. Boring. Rahmat. Nargiz, yoningda puling bormi? Ozroq yetmay turibdi. Yanami? Uyatmaysizmi? Nima qilasiz? Pulingiz bo'lmasa bunaqa joylarga olib kelib. Nimagangiz jentira? Yurishingiz olamga sig'maydi. O'zimga to'latasizmi endi? Xijolatdan bo'lmas ekansiz. Boshlar, va pullaringiz menda qolib ketib qopti. Sendamidi? Nima tezroq olib kelmaysan? Men puldan muammo yo'q. Kimsiz o'zi? Men damaschiman, past ketmay qizlarga mujik. Mujik damaschi, Rahmat aka. Gaplashamiz. Nima deyotding? Siz damashini oshnasi ekansiz, shu gap rostmi? Bu onang Nemgirdi bolasi meni oshnam bo'ladi. O'sha paytda hamma ina-markachilar tanlaganda men mana shu kira qiladigan Damas do'stni tanlab adashmaganman. Pul topishni qarang, big'illatib o'ryapti. Do'stim hozir Xodi logistik kompaniya ochgan. Unda kargo logistika bor, yuk izlab topish bor, bojxona xizmati hamda tarjima xizmati bor. Do'stimni biznesi Anjanda 5-poliklinikani oldida, Real Garden'da 1-etajda. Chalg'imaysiz, mana do'stim nomidan o'yinglar, Anjanliklar, Damaschilar nomidan o'yinglar. Qani meni rasmga olasiz, chechatgan Damaschilar, ha? Ey shapa, damaschilar kassasini pul berib beryapsan. Voy o'l! Damaschilarning kassasini pulni ishlatib yordimmi? Uzr akalar, damaschilar qattiq bo'ladi, big'illatadi. Damas kalitini qo'yib qo'y. Mana, kalitingiz. Umuman yaqinlashma Damasni oldiga. Yondiradi, kuydiradi. Sanamgina voy shu erimni pul sanashga tugayman degan umrimni quyoshi. Yaxshiyam men sizga tekkanim, yaxshiyam borsiz dadasi. Maqsadga o't. Damasizga kaltin berdi. Yomon humor tutyapti-da. O'tgan safarchi bersa uvada qilarsan. Na, chiroyli bor, chiroyli kel. Shunday chiqaman, yangi bozorga boraman. Bir kapli odamdan shunday xo'javatga tashlayman. Voy dada, tasavvur qilasizmi? Bir kapliga joningdan. Sho'da mashina shuni kuzatib qo'yish kerak, shubhali-da. Damasim bor krasiva, men Captiva. Yetolmaydi Nexia yo yoniva. 60 mening nomerim, hajjamanim hammerim. Kira qilaman yoshligimdan beri. Mashinam ishtimay qilmadimi? Ko'zga qarab yurmaysizmi, jon opa? Yo'limga o'zing chiqar, qanaqa qilib mashinamga ishlasa qilmadimmi deysan, iflos. O'zing tuting-u. Shunaqa qisib yuraman men. Tushunmadim. Mashi bola bekar qildi-da. Endi qismay yurasan, sirg'an uka. Xotin to'g'risini, ko'zingni ayaqqama qilma. Nima katta somo, jalaqidu somo, bichu somo deb trafilet qo'yib chiqa qilib yuribsan. Ay samoga ishga kiryapman-da. 4 million so'm oylikka. Ana 4 million, 8 million oylik olaman men. Va temul akrat ishlaydi bular. Bir oydan beri ish bo'lib o'tgan. Qancha ko'p ishlasam, shuncha ko'pgina pul topaman. Yo'q, O'rtoqlar, men 7-8 million oylik ishlab yuribdi. Agar zo'r tikib, zo'r bichadigan bo'lsa, ishga oladi-ya. Yo'q, 8 millionga oylik beryapti bular. Boshlig'i bilan gaplashib chiqaychi, asabimni buzadi-ya. Voy rahmat boshliq, agar bitish bilan tikishni yaxshi biladigan bo'lsam, qolganlardan ko'ra oylikni yaxshi to'laydi ekan. Ana, mana mashinani kaliti. Mana pul. Bugundan boshlab samoda ishlayman. Ishbay, oyligi zo'r, ishchilar qadriga yetadi. Bordi kel, shopir xizmati, hamma sharoiti dahshat ekan. O'rtalaringga aytib, tikuvdi, bichuvdi yaxshi bilsa, ishga olar ekan. O'ziga ishonsa bo'ldi. Damas, samoda ishlash hammaga emas. Avuf dadasi. Bir dona Nexkilegendan qol, sotaman ketaman. Anvarlikda sharshi solamiz o'zimda. Bormi aka? Yaxshimisiz aka? Mashina sizdanmi? Xo'p, o'zimda aka, ammo motorlarda kopiyalarim bor. Ha, yili necha? 2025. Oo, necha ming kilometr yurgan? 1 kilometr yurgan. Zavodda o'zi hap chiqilib kelman. Kraskasi toza aka buni. Ha, top-toza. Mencha petnotofozni betimga tupurib o'tirarasiz uka. Ha, motor qilinmagan. Jon uka, bir 90 ta otni kuchini tiqib yuborganman o motorga. Kishnasi uyingizdan turib zavodsiz bo'laveradi. Benzinga ham, metanga ham yuraveradi aka. Bu uka tupurigiga ham yuraveradi. Iltimosga ham yuraveradi. Nasiyaga ham yuraveradi, tushundingiz-a? Bo'ladigan mashina Nexia Legend uka. Aka, bunaqa ideal Nexia ko'rmaganman-da, ish qilib aldamayapsiz. Aka, men mashina bozorida mashina purishlari ichida eng chesisi menman. Eng yaxshi Nexia kim oladigan bo'lyapsiz aka? Oling, maza qilib minasiz aka. Birovda aldamaganman shu kunga davr. O'g'lim, mana rayasuvlarni ol. Mashina bozoriga ketyapsan ekan. Bu senga rosa asqatadi. Buni ichirganingdan keyin faqat rost gapiradi. Ha. Bo'ldi aka, olaman. Faqat bitta iltimos bor-da. Mas suvni bitta ichib bering aka. Iltimos, ichding bo'l, chanqab turdim. Ana.
Endi gapiring nima deyaptidingiz? Yili nechi dedim? 2025. 1925-yil mana mashina aka. Kraskachi, kraska. Kraskasini aka. Mincha joyida menimcha kraskasi yo'q. Qolgan hamma kraska qilingan. Qanaqa kraska deding? Qanaqa? Palovoyda. Qancha yuradi bu? Bu yurmagan aka, bu yugurgan bu. Bu mashina yugurgan, o'rta yo'llarda, dalalarda yugurgan aka bu. Kilometrni aka kalkulyatorda ham hisoblaymiz. Dunyoda nechta nol bor? Narsa ko'p. Undan ham ko'p yurganda mana mashina xullas kelam. Motorchi, motor. Motor aka, menimcha qilinoq horib zerikib ham ketgan bo'lsa kerak. Hali deniydi motorda mana. O'zini motorini topa olmayapmiz. 4 ta mashina motorini bitta qilamiz. Bu metan bilan benzinga yurardi. Hech nima yurmaydi. 4 tadan bo'lishgan, orqadan itaradi keyin yuradi. Qo'shnim uyda kranni olib kelganman aka. Eng chestli sizdingiz a? Yo'q, eng kazzobim menman. Eng apris menman. Aprisingda? Apris. Labay. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Hozir men hamma yo'lda gapirib yubordim aka. Hamma yo'lda gapirib berdingiz. Zo'r mashina ekan. Aka, men mashinani bozorga 700-marta artishim, hali ham sotolmadim, bugun ham sotaman ekanda. Mayli, sog' bo'ling. Ha. Anvar, shashlik atmang, qattiq noyimiz. Damas to'la ko'chasi. Ketdi endi Zax qarab qoldi. Qanaqa mashina? Jeep. Men jipga chiqmayman. Men chiqsam Damas'ga chiqaman. Damas qanaqa Damas? Men shuncha pul to'plab Jeep gaplashdim sizga. Meni boshimni og'ritmang, jip qilib. Men chiqsam Damas'ga chiqaman. Damas legenda. Kuyov bola, xavotir olmang, yarim soatga 3,5 ming dollarga chiqib beraman. Sen ham ovozini eshitgani keldingmi? 394 ketamiz. Men aytyapti. 33 bitta kim? Voy o'rtoq qara, endi meni aytyapti. Yigiting bo'lsa, Damaschi bo'lsa-da, hajjoningda. Shohruxxon, qanaqa armoningiz bor? Bittagina armonim bor, Damas olib Anjanda kira qilish. Keyin armonim qolmaydi aka. Sardor Damas kaltini yutib yubor, Shohruxxon kelib kira qilaman, nima deyapti? Damasim bor krasiva, men Captiva. Yetolmaydi Nexia yo yoniva. 60 mening nomerim, hajjamanim hammerim. Bo'ppoz bu metanim. Gapirmang menga. Damasning eshigi. Yo'q. Ha, bo'pti, men mana Damas kalitini kira qilib, olib, maza qilib yuraver. Rostam dadasi. Bitta shartim bor. Nima? Samoda ishdan ketasan. Ishonma Damas kaltini. Men samodan ishdan ketmayman. Nimaga? Zo'r ishlaganim uchun 9 millionga oylik berishdi. Dadasi, men sizga bittaga aytaman, tuyorasiz. Samo boru, fond Yevropaga eksport qilyapti. Ana Ronaldo boru, ashini davlatiga-da. Oshnalaringizga borib ayting, xotinlariga aytsin, malakali chevar bo'ladigan bo'lsa, ishga oladi Samo. Chunki bizga Yevropadan zakaz rosa ko'p kelyapti. Hozir aytaman-da, ha? Kim bo'ldi Samo? Yaqinda zo'r ishlagan ishlarni chetel aylantirib keldi. Samo nomer ading. Bo'pti, men ketdim dadasi. Damas aka, bilaman meni eshityapsiz. Nima qilaysiz uni topmayapman. 33, 94 deb baqirganlaringiz xayolimdan ketmayapti. Tushunmadin? Siz bilan uyga borganda gaplashaman. Men unga nima qildim? Nima? Siz baribir boshqachasiz, Damas aka. Meni qiynamanglar. Senim. Aylarda yadaysen yoshligimdan. Ha joningdan ancha bo'lgan ekan, chiqmaganimga Damas xumori boshqa-da ba. Tuya pechinni. Bo'p oldingmi? Monopol abetinga yetkiz tushundingmi? Tugab qoldi deya olmasa, men Xitoy ketyapman, o'rtalaring indama. Ot-ota qilib yormagin. Kiraga chiqma xotin. Voy yo'q edi dadasi, hech qachon ham kiraga ham chiqmay, hech kimga ham aytmayman, voy. Modamasi tez uyga borib qo'y. Sur. Ha, alyo, o'rtoq, bo'ldi hammani ixtiraga chiqamiz. Bo'ldi, liniyalar o'zimizga qoldi, erim ketdi Xitoyga. Voy, yana kimda desam shuna. Akalar, yangi bozor, eski shahar, bir komplet surib yuboramiz. Oshirib beryapsizmi? Chen deb olmas. Xitoy deb ol mana bu. Ha, bilyapman, men 9 bog'ga bir komplet olib ketib olay. Voy, unaqa bo'lsa qaniydi? Yangi bozor kelinglar. Kassani bermay haqqi. Mo 33 kassasi, mo 75 kassasi, mo 394 kassasi, mo общий damaslar kassasi. Pulni olib ketibsiz, u pulni qara. Yangilik bor deging. Yangilik bor, hali Alisher nakaz bor, chayatib odamga to'ymaydigan. Ash Xitoyga ketdi. O, yoram. Yurani bosamiz keladi, bangillatib. 艾伦你好，我们的发电机组都完工了，可以发物资别克斯坦了，质量是非常好的。 Sen ham tushunishga harakat qilyapsanmi? Jahon bozoridagi akaga o'xshab gapirar ekan, yo'qolib qoldi, bolalar olib ketinglar dedi. Lekin oshi bitta gapiga tushundim. Eleganti dedi, generatorlar asal dedi. Dahshat dedi, men ashini tushunib qoldim. Oshna 9 bola ovqatini sog'indingmi? O'tayam. Dadasi yaxshimisiz? Nima qilyapsiz? Futbol o'ynayapman. Hazillashmang.
Xitoyliklarcha ko'zini qisib yurar ekan. Sen qisib yuring, bo'ptimi? Ammo ko'zni katta-katta ochib oling, ha? Ha, tushunmadim. Qisib beraymi, ochib beraymi? O'zingiz tushundingiz-ku? Bo'pti, o'zingiz ehtiyot qiling. Aka cholguzar bo'lsa olib ketaman. Hazakamdan bo'lsa ham ayting. Ha, Atirginlarimizda men sevganimni topdim men. Do'stim, Xitoy qiz topdim. Didingga qo'yil. Chaqir, senga ishonaman, chaqir. Ko'rsataymi? Ha. Ni hao. Qani? Men qara. Endi kennashga emas, bu yoq buvashko'l ekanda. Baxtli bo'l. Damas to'la ko'chasi. Bolam, Damas kalitini ol. Ijalatomay, aya hozir olaman. Hamma yoqda eshitib turibman. Ikkalin ham Damasning oldiga yaqinlashishni. Menga qara uka, shunda mashina bozoriga chiq. Ay, Lyuboy bitta Damas tapga farqi yo'q, pulni berma. Bitta qildiradi yursa hisob. Sen qadam bilasan, kiran mazasini. Ko'p gapirma, apke. Bugun kira qilishni yirtib yuboraman-da. Xotincha unaqa ko'zing qonga to'lib qolgan bo'lsa, o'zimizni Damas demaynaver. Ha, hofiz, nima his qilyapsiz? Damaslar ham to'yga aytmay qo'yishdi. Agar Damaslar to'yga aytganda, mana shu qo'shiqni ko'chani boshida aytib kelardim. Damaschilar davring keldi, surib qo'y. Pul topishni Damaschidan so'rab qo'y. Mana shu joy tugadi uka. To'yxonaga bor pullarni yig'ishtirib kelardik. Damaschilar ham biz to'yga aytisharmikan? Aytadi, Narmani qo'shiq aytsangiz aytadi. Oxiri menman o'chirtirib ketishimni qilveraman. Ha, Damaschi aka, yaxshimisiz? Sizsiz? Nima dedi? Vrachka, bo'ldi, mana men do'konga keldim Damaschi aka. 5 ming aka. Qanaqa 5 ming mana, dollar. Qaytmi kerak emas. Qaysi do'konga borsak shundan ketib qolyapti. Qo'ying aka. Akalar, kira qilishda menga qo'y beringlar. Men kira qilganda, kirani qo'ydasi bor. Lag'ma ichamiz, so'qcha ichamiz, bo'lmasam kirachilarga do'q tushadi. Va Damasmi? Viddadamu. Ha, praviz yo'q, nima qilyapsiz Damasni olib ketib? Aka, bekor qildingiz-da shu gapni gapirib. Aka, o'g'limni so'ksa nima yig'layapsiz? Pravam yo'qda aka, prava ololmayapman. Dada, ana ustuvari o'zi prava olamayapti.